Assalomu alaykum. Sizlar mana yana quyon sotilyapti Andijonga. Andijonning Shuhrat degan tanishimizga sotilyapti. Gallam. Ochdi yo. Karuka mana atroflari teshilgan. Ichiga mana bitta yuzli xaladeningni olib suv qo'yib qo'yyapmiz. Endi hozir sahar jo'natamiz 5:30 larda. Yem bilan qo'yib qo'ydik mana. Tayga hashay solingan somon solib qo'ydim. Xohlasa buni endi hozir olib chiqib Andijonda yangi bozorga qatnaydigan petakka petakdan jo'natib yuboramiz kirakashlarni. Nasib qilsa bunaqa qilib sotiladi. Sotuvda quyonlar serob qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib kelishib ketishlari mana quyonni tashlab keldik. Hozir o'zi 5:30 deya chiqarib yubordik. Xolos endi odam olib borib beradi. Pulini klik orqali plastikka tushirib beradi. Sotuvda yana quyonlardan serob, quyonlardan bor. Mana bu yerda Gelandmi, Strakachmi, Rexmi, hammasidan bor. Geland fara. Bunisi erkak 3 oylikdan oshdi. Bunisi urg'ochi. Gelandlar. Mana ular 4 urg'ochi. 3 urg'ochi bitta erkak aytmoqchi. 3 urg'ochi bitta erkak. Mana bitta mana 3 urg'ochi gelandlar. Bular 4 oylikdan. Xullas. Buni strakach mana. Tayyor bo'lgan 5 oylik. 500 ming. Bitta ham ikkita erkak ikkita urg'ochi bor. Yo'lda serob. Tanlab, tanlab, tanlab olaveradi. Bitta ham mana. Ikkita erkak ikkita urg'ochi bor. Bitta endi simida. Ikkita urg'ochi bitta erkak bor. Bittayam ikkita erkak ikkita urg'ochi bor. Men bolalar mana 35 kunlik bo'lib qoldi. Keyin chiroyli chiqqan bola. Rexlar mana 40 kunlikdan oshdi. Rexlar. Bu yerda bir juft strakach. Piostrisi urg'ochi, qorasi erkak. Bular parasi 550 ming, 500 mingga beraveramiz parasi. Bular ham hozir 2,5 oylik, 3 oylik bo'lib qoldi. Mana bitta mana qora rekslar mana, mana shu tim qorasi urg'ochi mana. Cho'lni pantera. 250 mingga beramiz. Mana unisini ham urg'ochi. Oyoq qo'loq, tevasi qora. Erkagi bor. Urg'ochilar 250 dan erkagi 150 ming. Katta bo'lib qoldi erkagi. 2,5 kilo, 3 kiloga vest tortib qoldi. Mana mayda kaliflar mana 3 urg'ochi. 3 ta erkak. 2 ta rex bor erkak, bikalor. Mana 4 ta erkak bitta urg'ochi. Kaliflar qonni boshqa qilib, qara qilib beraveramiz. Shuncha mana kaliflar parasi 350 mingdan hozir mana 3 oylik bo'ldi. 350 dan sotilaveradi. Kimga quyon kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilib olib ketishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh taolo hammamizga baraka bersin, savdolarimizga baraka bersin. Savdolar ancha yurib qoldi. Olganga ham, sotganga ham Alloh taolo manfaat va barakat bersin.